Yani kliyor var sende. Da. Ti zvanio? Ja ne smok, ja na čudu. A. Čo, čo tako? Насчет этого, сколько дней будет продолжаться? Максимум 5 дней. Ну, нет, сколько дней осталось еще? А, еще 3 дня. Но последний день как бы короткий и закрытый. Да, просто там это спрашивали, хотели вот она купить для кто-то. А это что? Нет, 5 дней, еще 3 дня. Просто сейчас основной закупок у них же идет. Конечно. Родители будут... Они нам должны долю. Надо бы сказать. Ну или хотя бы скидку. Да. ಊರ್ತಿಗೆ Odul Ahmedov ofisialni stranitsasi ham like bosib yuribdi sizga. Instagram. Sizmi? Amir, Aslan. Amir da kan. Amir. Aslan, ukeni chaqir, qani uke. Qani uke. Aslan, sen ishlasan? Yo, sen turmoqchi qilasan. Mana shular 2013 yil oldilar, ko'ringlar.
Apple. Uni kim bo'ldi? Men ol koptoni. Hasan. Hasan, o'qsanmi? Hasan. Qaray, ana koptolarni berdi-da. Birta spoylerda sizlar koptolar. Siz o'qsanmi? Trenerlar bilan. U amada. Voy, bu chiqardi. Oh,
Urte. Bunu izlenmez ben şimdi ya. Nereye odayla boşka izlenirce? Nereye izlerken doğru değil mi? İki tarafı var. Çapta bana da biraz var. On tam olarak biraz var. Cahayı boğarken bunu nasıl bunu nasıl kursa boğarken benim bana. Ya yok sen ki. Hadi sen ki böyle. Ya Mahmut mu? Yeah.
همه که هرست چقدر آرسی با بینید یورتو بکرم Kit koptu. Okşuyla başlanmadan ağızdan. Mursat. Korkus yakışık bir anası olamadı. İki tek kişiye harekete geçtik. Aldı mı koptu onu? Sakrat yaptı mı? Rasinga what? Zor tipsele. İmulsersiz değil ama hadi. Mail ama. Ne kim öyle ki? Oturup koyuyla oke. Oturup al. Oyun güç bitersi korkun lan. Asalamu aleyküm. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmatullohi.
ti è fatta? Ottimo, però? No, vuol dire? Ibrahim onaqa o'tdi aslan. Thank you.
Kuchli bola. Kuchli bola. Siz trenovka kez yo'qmi bugun? Zo'r joyga qo'ymaman. Ko'rasiz, ko'rasiz. Yaxshi, rahmat, xolis. Alloh shukr. Yutqaring. Nima bo'ldi? Qizomiz yutamiz. Yutamiz Brunoga hozircha. Sal bolalar kichkina olgan deymiz, sizlarni. Bilan bolalar kichkina, sanchi ulug' kattarasan. Keldi, yosh katta. Sal. Shohob aka, mana ochilgan ekan, 13-13 yil trenovka qoldi. Mashina ko'rsatgan olib keldi, vaqt kela qolasan.
ko'ring, 13 ni qotdi. 12 lar ham bor-da bu yerda, e'lon. 12 lar bor. Siz 13 sizlar? Biz 13. Yaxshi dam olasizmi aka? Qatga? Soqolgami? Sunnatini, kuni bilan sunnatini bilib yurgan. Nimaga? To'g'ri boqmoqchi, joyi vasiyat ko'rib keldim. Yaxshimi? Yaxshi. Nech mintali? 90-li 12. Avtomatmi? Bonjour pour les gars, hein. Ingrid, hein. Le standard mec qui tourne là, c'est quoi tu vois. Bu la san standart ni pullarning eng kattasi, deb. Bunaqasi tishkin kengayapti. O'shani o'zi necha xildir standart bor ekan-u? O'tiribdi. Ya o'ynayapti. Qizil butsi. Zamin ikkinchi taymda o'tiribdi. Bir taym o'ynashdi. Namol shotdi. Ko'pchilik almashtirdim bu taymda. Ha, pastdi ham almashdi shekilli. Bitta o'ran tashqari. Mana 14 imiz bor-ku, 14. O'rtada. Uchinchi Bruno. Ya Madrahmet bilan. Ziza degan Andijondan komandasi. Aralashib o'tdi. Yosh anaqa emas, 12 lar ham bor orasida. Hatta gidiş geçti. Mashinaqa eniga sal torroq bo'lishi mumkin. Ota kattaroq shunaqa. Hamnaqasi, hamnaqasi kerak. Bu haqiqiy bo'ladi. Shunaqa, u katta to'p qo'yib, kichini bo'lib sig'maydi ham bularga.
salqin tushib qoldi-yu hali beryapti. Bu trafikmi? Osa nasmi xato ketdi. Qachon gol va pulni keling nima joyda? Pulni to'layapman. Ha, bumi yo. Bizani pulni. Shaxsiy buxgalterimiz. Cho'ni buxgalterimiz bizani. Ha, Rustullar o'g'li trener. Vasho bola. Uy, Rustullar o'g'li trener ham bola. Qaysi? Ha, o'tirga. Dilshod? Lutfullaka shu soqoldan kelyotlarmi hali ham? Lutfullaka borlar-ku. Soqoldan keladilar ular tog'dan. Har kuni. Ha, kunora. Ishini boshlandi. Men siz ishlayapti bu bola. Tensiga chiqqandan keyin ham chiqarib otdim deyman. Men olim esa hayron bo'qolman. Soqoldan qatni otmasan keladi tamomida. Lutfullaka bizdan chiqqan. Bilmayman lekin anaqa edi. Man diknalni ko'rganman, balki mana yo'lam bo'lgan ekan. Esta olmayman. Oxir payt ko'rmaganman, endi shunga bay. Bilaman, institut o'qigan kelyapsiz kirdi. Hatto deb shuni aytgan. Ha, o'tib ketdi o'g'illari. Abdulla chaqirib ushlab oladi. Akbar ham bormi? Siz kedi? Akbar, Muhammad Bobur, Abdulla chaqirdilar. Ruzeyan ketdi. Nima? Abdulla jon o'g'lim, sizdan o'g'lim. Bir yil davomida mana shu bir maktab oldirdilar shekilli. Biz mana shu turib o'kela olmay turib. Bardan yiriringa qani. Video otasan. Mana shu o'zi YouTube videolari shu mashq kommentariyalar odamlar qiziq ko'radi shekilli. 12 yillardagi treneri bilan. Biz kommentariy o'zadiganmiz. O'g'illar 12 yillarga. Qani qani. Esir patik. Urushkin bo'ladi, avtomatlar qo'yib chiqib, bitta odam o'tdan otadi-yu. Kamendan shunaqa bo'ladi sizga. Ya, og'zini o'chirib qo'ymang-ku bu videolarni. Montaj qilayotganman. Mana YouTube menga kamend urasiz. Azizlikdan borasiz, deb bo'lmasdi. Bu bor narsa. Amardan aytyapti, mana shu olib keling deydi, gaplashib beraman, mana shu o'yinga qolsin deydi. Gaplashib berish shart emas, mana turibdi o'zi. Bu yerda kelgan bular. Ha, yo'q. Bular polni yosh Odil Ahmedov 12 lari borki, Glavning trenerlari bular. Ha. Abdu. Ha, mana shu hujum qilyapsan. Qashqa. Abdulla 12 kilo necha litr o'pga qotdi o'tdi? Bo'tdi yo 12 kilo ham. Ha, 12 kilo chiqarmas mi yotdi? 12 yaqin bo'lsa. Bo'l, ali ajoyib yaqin bo'ldi. 12 13 birga bo'ladi. 14 15 aloqada bo'ladi. Keyin kichoyadan bular bo'lishadi. Trenovka ha aniq emas, qachon ishga bo'lish. Ya, ma bu 12 kilo ham yo'q. 3 oydan beri
oldu. Xullas bilmiyorum mana yaqinda. Choy bo'ldi. Bu qatarga Vita Sport mana shu tanimasin. Ya bizga yaqin ekan, siz gaplashsak, o'kisi bo'ladi. U mana trener Hasan Husan ekan, qani treneri? O'sha turibdi. Ha, Hasan Husan yaxshi trener, ha? Gaplashamiz. Ketdingizmi? Siz ko'rgan yo'lingiz. Baraka toping. Bitta like. Kechqurun kuting bitta. Yo'q, bu yerda like bosamiz. Qo'yib bo'lganmi? Kechagi videoga bosing siz, aka. Buningiz nima? Bo'ldi, buni ham qo'yaman. Anaqa kalla orqa olib tursanglar. Nishot. Rahmat. Shohobaga bo'pti. Tu to'xtab qolar ekan bu yerda. Ko'p shunaqa bo'ldi. Roshan aka assalomu alaykum. Nima deysiz aka? Eshitilmayapti aka, uzilib qolyapti. O'yinmi?
Nima nima bo'ldi aka, nima imindan? Bruno Bruno tushotdi aka. Yaxshi, maladez. 10 yosh bizani bo'ldi, 10 yosh aka. Odil Ahmedov. Odil Ahmedov bizning guruhda. Komandir. Trener Otmir Mirshod. Mirshod Fayzullayev. Fayziyev. Nima xolos aka? Yutib oldinglarmi aka? Ha, qo'yganman, qo'yganman aka. Kim o'tib qoldi? Kim? Kamera yaxshi bo'ldi, qanaqa? Ko'zga qaragan. Yorug' o'xshaydimi?